65 million naqd pul beraman, berasizmi? Bo'latgan guringda. 75 qilaylik. Yo'q, 75 olmaydi. Mana ochiqcha guring. Nomarddan Sotgan kelganmiz aka. O'shada. Chiroqchidan kelyapman. O'shada nima kerak anaqa qilib. Minadigan odam bo'lsa, generalni qilib beraveradi. O'zi generalni bo'ladi. Ha, nomer pomir hozir 12 millionga rasm qilyapman. Ana shu gapni hamma biladi. Qarang, do'stim, 65 million naqd pul beraman. Bo'ladigan bo'lsa bering. Yomon pul so'ramadim. 2014 Gentra полный краска, 15 ha, 2015 Gentra полный краска. Manimcha вообще zo'r so'radim 65. Savdo bo'lsin deb mana ko'p kishi bugun baland aytib kelyapti-da. Lekin 70, 75 lik mashina emas. 70 millionga to'g'ri 2015 Gentra sotdim man. Lekin degan joy bor, ikkita деталь краска si bor, oq свет. Hozir полный краска, mayli 65 million beraman. 66 million sotaman, ochiq karta. 1 million qo'yib sotaman. Mana shu mashinangiz mana 360 nomerini bilasiz, 1 million so'm qo'yib sotaman, ochiq karta. Aka, bir narsa qo'shing. Do'stim, ismingiz nima edi? 70 Yo'q, bilaman. 70 ga bersiz ham yaxshi bilaman. Ismingiz nima edi? Mirabro. Mirabror. Bitta guringda, men so'radimki 65, yuray yutib. Katta gapim ham, kichkina gapim, bitta guring ayta olamanda. Qarshiga hech kim moshin pul tikayotgan odam 65 tikmaydi mana shu mashinaga. Minuvchi oladi. Minuvchi ham bo'ladi. Minuvchi zo'r. Lekin pul tikib sotib olib, bundan tirikchilik qilaman deyish xato. Ochiq karta, agar 1 million 2 millionga qaramayman desangiz, Mirabror, men ham sizdan olib ochiq karta 1 million so'm qo'yib sotaman. Ko'rga hassa qilib 1 million qo'yib sotaman. Nafsim degan bala emasman. Lekin moshinni dod chirmashib chiqqan bahosi 65 million so'm. Karta. Aqlim yetgan savdo. Qaramang, faqat rozi bo'lib bering, men ko'ngilni to'q qilib bering. Bir narsa qo'shing. O'zi bir narsa so'rayman deb aytdim. 60 so'ramoqchi edim, Mirabror. To'g'risi 60 so'ramoqchi edim. Deb nari birsa 62, 63, 64 gacha so'raymanda, kim olsa 65 deb aytaman dedim. Men 65 so'rab qo'ydim. E bo'lsa bo'lib bitta so'ray qarin deb. Ochiq kartada, faqat rozi bo'lib bering. Baribir. Man don Odam, minadigan odam maza qilib bir Minadiganga yaxshi, minadiganga yaxshi. To'g'ri aytyapsiz. Men ham shu minadiganga beraman. Moshin furushga bermayman. Moshin furush bilan olmaydi 65 ga. Faqat rozi bo'lib bering, Mirabror. Qo'shing aka bir. Qo'sha olmayman. Do'stim, qo'shishni ilojisi bo'lsa, qo'shishni ilojisi bo'lsa, qo'shib savdo qilaydim. Tomonlarga o'ting bitta savol. Men bu tomondan keling. Ha, beraman aka, bir narsa qo'shsin beraman. Ya, Uncha katta summa bir narsa qo'shsin. Bilaman, men o'zim 1 million qo'shib sotaman, Mirabror. Soting. Do'stim, do'stim. Qo'shsin shunda bera olaman shartda. Mirabror, qarang, bir narsani men qo'shamanki, yetadi odamlar uchun o'zi ham. Sizdan olib turib, men 1 million qo'yamanki, nima qilamiz, xalqni ham qiynab. 1 millionga faqat rozi emasman demang, rozi bo'ling. Meni ham mehnatim. Sizga mehnatingizga roziman. Oladigan odam bir narsa qo'shsin. Qo'sholmaydi, bu mashinada o'zim yetgan aqlim birovga qanday aniq zo'r shu pulga arziydi deyaveraman. To'g'risida men o'zim so'raman. E baraka, qayli. Olinglar kimga kerak. Xo'p, 2015 Gentra обзор ni aytib o'taman akalar. Asli bo'lgan. Yurgani 170 ming deyaptilar, yana bir ko'rsatasizlar. 140 ming deyaptilar, bir ko'rsatasizlar. Endi men Promegadan olaman akalar. 65 million so'mga oldim, 66 million bo'lsa beraman kim olsa. Oluvchilar bo'lsa mana mashinani ko'rsin, xohlasa haydab ko'rsin. Yurak urgan odamga mana mashina Gentra. Mana bro, texpasportni shuni olib